Aziz teletomoshabinlar, demak, navbatdagi sizlarga bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz bugun aynan Surxondaryo viloyatida ko'zochilar jamiyatining 90 yilligiga bag'ishlangan keng qamrovdagi asosiy tadbir bo'lib o'tadi. Ana shu tadbirga viloyatning turli hududlaridan, qolaversa respublikamizning turli viloyat va tumanlaridan ko'plab mehmonlar tashrif buyuryapti kecha va bugun ularni aynan mana shu Surxon mehmonxonasiga tashrif buyurayotganligini guvohi bo'lyapmiz. Bugun bu yerda ularga juda ham yaxshi sharoitlar yaratilgan, ularni kutib olish bo'yicha mana shu Surxon mehmonxonasi ma'muriyati yaxshi xizmat ko'rsatyapti desak mubolag'a bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Xo'p, demak mana bugun aynan asosiy tadbirga mehmonlarimiz tashrif buyuryapti. Ularning kayfiyatlari qanaqa kutib olinyapti? Mehmonlarimizning kayfiyatlari juda a'lo darajada. Viloyatimizning ko'zi ojizlar jamiyati bo'yicha rahbari Bunyodjon bilan kelishilgan holda mehmon 100 ga yaqin mehmonlarni kutib oldik, joylashtirdik, ularga nonushtalar tashkillashtirib berdik. Mehmonlarimiz hammasi xursand, biz ham xursandmiz. Viloyatimiz bo'yicha bizni mehmonxonamizni tanlashib, shunaqa kelishganlardan xursandmiz. Doim mehmonlarni kutib olishda biz xizmatdamiz. Yaxshi, demak yana hali mehmonlarimiz bir kun, ikki kun bo'lishadi. 3 kun kecha, bugun, ertaga ham shu yerda bo'lishadi mehmonlarimiz. Biz mehmonlar xizmatidamiz, kutib olib, nonushtalar tayyorlab, ularda ko'ngilni olish. Bu yerda ular o'zi shaharda aylanishlari uchun ham o'sha xizmatlar ko'rsatilyapti. Ya'ni taksilar chaqirib berilyapti. Hamma xizmatlar yo'lga qo'yilgan. Albatta, o'zimizda kichkina mikroavtobusimiz ham bor. Agar kelishilgan holda bo'lsa, uni ham tashkillashtiramiz. Sayohatga. Yaxshi. Assalomu alaykum, hurmatli bugungi a'zolari, mana bugun aziz tomoshabinlar ko'rib turibsiz, aynan o'sha jamoat a'zolari erta tongdan nonushtalarni qilib, imkoniyatlar bu qanaqa bo'ldi kutib olishlar, sizlarni qoniqtira oldikmi? Albatta, juda yaxshi. Kutib olish juda ajoyib bo'ldi. Mana hamma xizmatlar joyida, kutib olishlar, bularda xodimlarning muomalasi, biz ko'zochilarga nisbatan ko'rsatayotgan xizmatlar a'lo darajada. Biz minnatdormiz. Aniqdik. Minnatdor. Cheksiz minnatdor biz. Mehmonxonani tanlashgan adashmagan. Yaxshi. Rais bo'l, har o'zingiz bir alohida fikrlarni ayting. Mana shu o'tkazilayotgan tadbirlar, mana 90 yillik bilan bir tabriklab olsangiz ham yaxshi bo'lardi. Avvalambor shu O'zbekistonimizdagi barcha ko'z ojizlarni jamiyatimizning 90 yilligi bilan chin o'z nomimdan tumanimiz va hamda viloyatimiz rahbariyat tomonidan tabriklaymiz, hammaga uzoq umr tilaymiz. Endi bu borada men aytmoqchimanki, biz kelganimizga 2 kun bo'ldi. Juda yaxshi o'tyapti. Mehmonxonada yaxshi xizmat ko'rsatishyapti. Ovqatlar berilyapti. Hamma shart-sharoitlar yaxshi. Biz minnatdormiz rahbariyat. Tadbirlar ham yaxshi o'tilyapti. Tadbirlar ham ajoyib tomonidan tashkil qilingan. Tadbirlar qay darajada? Rahmat. Ajoyib tadbirlar ham. Ana kecha. Qarasiz, siz ham ikki og'iz fikrlaringizni aytib o'ting. Yuqorida hajavali raislarimiz fikrlarini bildirishdi. Men ham qo'shib aytmoqchimanki, buni Surxondaryo viloyatida bugun Surxondaryoning tashkil topganligi 90 yil munosabati bilan barcha mehmonlarni viloyatlardan tashrif buyurgan. Hatto respublika markaz boshqarmamizning rahbarlari shu yerda. Bu tuman, hamma tumanlarimiz faol qatnashyapti. Bu mana Surxon mehmonxonasi bu viloyatimizning eng bir nufuzli, chiroyli bir bebaho mehmonxonalardan biri. Joy tamasha adashmagan. Mana xodimlarning samimiy xizmatlari, ochiq chehralaridan kutib olishlari bu o'zgacha bir ishtirokchilarga yuqori kayfiyat bag'ishlayapti. Buning uchun men o'sha rahbariyatga va mana sizlar mana shu jarayonda biz respublika bo'yicha yuryapsizlar, men o'sha yoshlar telekanaliga uning ijodiy jamoasiga, qolaversa respublika markaz boshqaruvi raisi, hurmatli raisimiz Ergash Jo'rayevning operativning o'sha harakatlari bor bunda, men barcha tizimdagi o'sha rahbarlarga, barcha shu jamoatchilik rahbar xodimlariga o'zim chiqimlarni bildiraman. Barcha o'sha huzurlarimizga jamiyatimiz 90 yillik muborak bo'lsin deyman. Hamma bu tadbir respublika bo'yicha juda bir yuqori saviyada o'tkazilyapti. Bittasini alohida aytaman, men mamnuniyatdan aytaman, muhtaram yurtboshimiz mana shu tadbir uchun alohida o'zlari qaror qabul qildilar. Barcha shu tizimdagi korxonalar, jamiyatlar, umuman nogironlar ijtimoiy muhofazaga muhtoj bo'lgan nogironlik bo'lgan shaxslar uchun alohida bir qaror qonunlar chiqyaptiki, bu men to'g'risini aytaman, bu oldingi tizimni yomonlash bo'lmasin, lekin bu keyingi 5 yilga juda bir chiroyli qarorlar qabul qilinyapti, buni ijrosi ham bo'lyapti joylarda. Men avvalambor muhtaram boshimizga, barcha vazirliklarga, o'sha respublika ko'z ojizlar jamiyati raisiga, o'sha yana qaytarib aytaman, shu yoshlar telekanalining ijodiy guruhiga, hammaga sizlarga chiqib minnatdorman. Rahmat.
Rahmat, sağ olun. Yaxshi kayfiyatda davom etsin. Demak, bayramda yana bir bor muborak bo'lsin sizga. Bugun demak asosiy tadbir bo'lib o'tadi. Tadbirda yana sizlar bilan ko'rishamiz. Mana demak, o'sha aynan mana shu hudud bo'yicha kuratorimiz Zohirjon aka mana davlat ko'rib chiqyapti. Mana jamoaga bosh bo'lib buni guvoh bo'lyapmiz. Rahmat.